bolalar mehnati, majburiy mehnat. Kimga kerak edi bu? Umuman kerak emas. Terilmasa dalada qolib ketsinadi. Bu iqtibos, ammo kimdan iqtibosligini lavha so'ngida bilib olasiz. O'zbekistonda paxta terimi avjida. Agar maktab, kollej yoki universitetdagi farzandingiz hozir paxta dalasida bo'lmasa, bu kimningdir azbaroyi ularning bilim olishini istaganidan emas. Bu xalqaro hamjamiyat O'zbekiston hukumatiga o'tkazgan bosimlarning to'g'ridan-to'g'ri natijasidir. Xalqaro hamjamiyatga nima dersiz? Gap shundaki, dunyoda bolalar mehnati va majburiy mehnat singari tushunchalar mavjud. Va O'zbekiston xalqaro hamjamiyatning mas'uliyatli a'zosi sifatida mehnatning bu kabi salbiy ko'rinishlarga barham berish yuzasidan xalqaro majburiyatlar olgan. Olganiga aslida ancha bo'lgan, ammo bajarmay kelayotgan edi. Xo'sh, nega endi birdaniga bajara boshladi deysiz? Chunki bolalar qo'li bilan yetishtirilgan paxta endi oq emas, balki qora mahsulotlar ro'yxatiga tirkala boshlandi. Va o'tgan yilning 18-sentyabrda Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleya yig'inida qatnashish uchun Nyu-Yorkga uchib borgan va dunyo bilan munosabatlarni oq sahifadan boshlaymiz degan prezident Shavkat Mirziyoyevga yana o'sha eski qora ro'yxatni tutqazishdi. Natija, O'zbekiston hukumati bolalar mehnati va majburiy mehnatga qarshi nihoyat aniq qadamlarni qo'yishni boshladi. O'zining ta'biricha bor yo'g'i 1 milliard 200 million dollar bo'ladigan narsa uchun butun dunyoga sharmanda bo'lganliklarini anglab yetgan prezident Mirziyoyev nihoyat hukumatga majburiy mehnatga barham berish bo'yicha aniq qadamlarni qo'yish haqida qat'iy ko'rsatmalar berdi. Va o'tgan hafta AQSh hukumati Mirziyoyevni ushbu qadamlar uchun mukofotladi. O'zbek paxtasini 8 yil avval kiritilgan qora ro'yxatdan olib tashladi. Bu endi O'zbekistonda paxta bolalar qo'li bilan yetishtirilmaydi yoki terilmaydi deganidir. Ammo o'zbek paxtasi masalan pilla bilan bir qatorda majburiy mehnat mahsuli bo'lgan mahsulotlar ro'yxatida qoldirilgan. Ya'ni Amerika hukumatiga ko'ra bolalar mehnati tugagan bo'lishi mumkin, lekin kattalarni paxta dalasiga haydash hanuz davom etmoqda. Hisobotda aytilishicha, o'tgan yil mamlakat bo'ylab 300 ming nafar katta yoshdagilar paxta terishga majburlangan. Washington prezident Mirziyoyevdan mehnatning bu turiga ham tezroq barham berishni kutayotir. Va shunday bo'lgan taqdirda O'zbekiston dunyoning yetakchi brendlari bilan hamkorlikni qayta yo'lga qo'yishi mumkin. Hozirning o'zida rasmiy Toshkent bu kabi istiqboldan mamnun ekanligini aytmoqda. Ammo o'zbek paxtasining qora ro'yxatdan chiqarilgandan hamma ham xursand emas. Xususan bolalar mehnatiga qarshi kurashib kelgan guruhlar buni erta qabul qilingan qaror deyishmoqda. Nazarimda bu qaror hali erta qabul qilindi. Chunki umuman O'zbekiston paxta sanoati islohotlarga muhtoj. Bu islohotlar endi boshlandi, ularni natijasini kutishimiz kerak. Vaholanki o'tgan yili 2017 yili bir nechta maktab bolalardan paxta maktabga paxta olib kelishni buyurgan. Bu yil paxta terimi endi boshlamoqda va vaziyat qanaqa bo'lishini hech kim bilmaydi. Afsuski O'zbekistonni ichida, ya'ni bolalar mehnati, ya'ni paxta terimi bu og'ir mehnat bolalar uchun paxta terimi bolalarning sog'ligiga yomon ta'sir qilishi mumkin degan fikr shakllanmagan. Shuning uchun bolalar huquqlarini himoya qiladigan faqat xalqaro tashkilotlar bor va O'zbekiston davlat ham shuncha yildan beri bolalarni ishlatib keldi va faqatgina qattiq bosim ortidan vaziyat o'zgardi. Shuning uchun men nazarimda bu bosim saqlanib turish kerak va 1-2 yildan keyin qanday islohotlarni natijasi pozitiv bo'lgan taqdirda O'zbekistonni taqdirlash kerak. O'zbekiston Germaniya forumi AQSh qarorining to'g'riligiga shubha qilayotgan yagona guruh emas. Cotton Campaign va Human Rights Watch singari tashkilotlar Amerika hukumatidan allaqachon bu qarorni bekor qilishni so'rashgan. Ammo aftidan Amerika Shavkat Mirziyoyev hukumatini taqdirlash bilan uni yanada kattaroq qadamlarga undamoqchi.
Amerika hukumatı O'zbekistonni aynan bolalar mehnati bilan bog'liq qora ro'yxatdan chiqarib, rag'batlantirmoqchi. Ya'ni hozirgi qilayotgan ishingiz to'g'ri, sa'y-harakatlarni to'xtatmang. Islohotlar sulashmasin, oldinga intilavering. Biz sizni quvvatlaymiz demoqchi. Va shu bilan birga majburiy mehnat bo'yicha qora ro'yxatda O'zbekiston hali ham turibdi. Bu muhokama hali veri tinmasa kerak. Aytganimdek, 2018-yildagi paxta terimi jarayoni O'zbekistondagi islohotlar, O'zbekiston rahbariyati uchun katta sinov va mana Amerika poytaxtidan turib aytishim mumkin, bu yerda mutasaddilar yaqindan kuzatmoqda va xalqaro mehnat tashkilotining olib borgan treninglari shu paytgacha o'sha shakllangan hamkorlik orada shakllangan ishonch endi konkret samaralar berishi kerak. Tomonlar faqatgina shirin so'zlar, diplomatik gaplar bilan cheklanib qolmasligi kerak va bu yil O'zbekiston paxta terimi bo'yicha chiqadigan hisobot haqiqatni aks ettirishi shart degan gaplarni aytishmoqda. Kuzatishda davom etamiz. O'zbekiston dunyoda paxtani qo'lda terib oladigan kam sonli davlatlar sirasiga kiradi. 90% paxta qo'lda teriladi. Mehnatga yaroqli aholining 20% Rossiyada ekan inobatga olinsa, teradigan qo'llar ham unchalik ko'p emas. Muammoning yechimi jarayonni mexanizatsiyalashtirishda. Prezident Mirziyoyev 2016-yilda hali bosh vazirlik paytidayoq O'zbekiston paxtani 80-90% mashinada terishga o'tishini aytgan edi. Ammo qachon o'tishini aytmagan. Hozircha esa majburiy mehnat davom etmoqda. Joylarda hokimliklar o'qituvchi va shifokorlarni paxtaga jalb qilishning yangi va yangi usullarni o'ylab topayotgani haqida xabarlar kelayotir. Va nafaqat o'qituvchi shifokorlar. Bugun Jizzaxning Paxtakor tumanida 100 dan ortiq madaniyat xodimlari erkagu ayol yotib paxta terayotgani haqida xabarlar va suratlarni oldik. Va bu Prezident Mirziyoyevning biz yuqorida iqtibos qilgan va shu yil 21-iyundagi video selektorda aytgan dalada qolib ketsin edi undan ko'ra degan so'zlarga qaramasdan. Aftidan dalada qolib ketmaydi. BBC O'zbek YouTube kanaliga obuna bo'ling.